Sayohatga chiqish bu shunchaki sayr qilish degan emas, balki o'sha hududning tarixi, madaniyati va bugunini o'rganish, o'ziga xos jihatlari bilan yaqindan tanishdir. Respublikamizda davom etayotgan Keksalar turizm oyligi doirasidagi tadbirlar ham ana shu imkoniyatni yanada oshirmoqda. Keksalar oyligini munosib o'tkazish hamda ularning dam olishlarini maroqli tashkil etish maqsadida bir qancha rejalar belgilangan. Viloyat hududiga kelayotgan keksa yoshli insonlarning sayohati va ziyorati ko'ngildagidek o'tishi uchun zarur sharoitlar yaratilgan. Buni viloyat hududiga kelayotgan mehmonlarning fikrlaridan ham bilish mumkin. Ijodiy guruhimiz bilan Qoraqalpog'istonlik bir guruh mehmonlarga kun davomida hamroh bo'ldik. Ularning fikrlarini, taassurotlarini bilishga qiziqdik. Xorazm viloyatining nafaqat tarixi, balki bugungi kunda amalga oshirilayotgan islohotlar jarayoni, iqtisodiy, ijtimoiy hayoti ularga tanishtirildi. Zamonaviy xorijiy texnologiyalar va uskunalarni jalb qilish, ishlatish, ichki va tashqi bozorlarda yuqori sifatli, raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarish, ichki iste'mol bozorini barqaror to'ldirish maqsadida Urganch ekskavator aksiyadorlik jamiyati bazasida 2014-yilda qo'shma korxona faoliyati yo'lga qo'yilgan edi. Qo'shma korxonaning asosiy faoliyati barcha turdagi gidravlik ekskavator va buldozerlar hamda turli vazifalarga bo'lchalangan qurilish texnikalarini ishlab chiqarish va ularga xizmat ko'rsatishdan iborat. Mehmonlar bu yerdagi ish jarayoni va ish quvvati, yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Yangiliklar, yangi loyihalar amalga oshirilgan joyda ish unumi va sifati yuqori bo'lishi sir emas. Ishlab chiqarilgan mahsulotni xaridorgir bo'lishi, qolaversa daromad oshishi ham ana shu omillarga bog'liq. Urganch shahridagi mas'uliyati cheklangan jamiyatda mahalliy xom ashyodan karton qog'oz ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan. Urganch shahrida joylashgan ushbu qo'shma korxona tomonidan bir qancha loyihalar amalga oshirilishi ham belgilangan. Xususan, aynan mana shu korxona tomonidan 3,5 million AQSh dollari miqdorida yangi loyiha rejasi ishlab chiqilgan va uning amalga oshirilishi natijasida karton qog'oz importini 50%ga kamaytirishga erishiladi. Bu esa viloyatda mahalliy xom ashyo makulaturani qayta ishlab chiqarishga ham zamin yaratadi. Shuningdek, tanishuv davomida Urganch shahridagi sanoat ishlab chiqarish investitsiya dasturlari ijrosiga qaratilgan amaliy ishlar haqida ham mehmonlarga batafsil ma'lumot berildi. Burundan Xorazm Qoraqalpoq daryoning yeki bo'yi tusxan bo'lib yasagan yilat qaytadan mana noyabr oyi keksalar uchun turizm oyligi shengberinde qatnashchilarni yanada bekkemlash uchun bir topar atagan anaqalarimiz bilan keldik. Ishimizda shoirlar, yozuvchilar, har turli odamlar bor. Hurmatli prezidentimiz Nuran yerga ulkan e'tibor qaratib, bizlarni hurmatlab, azizlab, barxullar har bir so'zinda kechagi chiqunda mana qatnashib qaytdik inauguratsiyaga. Bundan Nuran yerga bo'lgan ulkan e'tiborga ko'ngil audardi. Soning uchun u bir gapinda aytdi, bundan yana 10 marta ko'proq istovimiz kerak deb. Bizlar yoshlarni tarbiyalovda, ularga o'rnak bo'luvda, o'zlarimizning umr tajribamizni ko'rsatuvda yaxshi ishlayotirmiz. Xudo xolisa, O'zbekiston bundan beter gullaydi, yashnaydi. Mana bugun Urganchga kelib, Qiyoq'a kelib buni ko'rib atırmız. Biron bir joyga safarga otlanganimizda yo'l-yo'l akay yo'l taassurotlariga ega bo'lamiz. Deylik, chiroyli manzaralarni kuzatamiz. Bunday paytda yonimizda yaxshi hamroh, sheriklarning yo'ldosh bo'lishi yo'l masofasini qisqartiradi degan gap ham bor. Ayni paytda biz Qoraqalpog'istonlik mehmonlarimiz bilan birgalikda Xivaga qarab yo'l oldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Quyoshli ulkaga bir topar Qoraqalpog'istonning belgili jasli ko'llari bilan birga kelatirmiz. Bu bekorga senbegan Xorazm Qoraqalpog'iston yeli azaldan bir-biriminin dost tusqan yel. Sonu uchun bu yelge qadam qo'yganda biz ulkan Xorazmni eslaymiz. Demek sonday ekan. Bu yer sol tarixda sonday bo'lgan quyosh ulka deb atalgan Xorazm degan. Sonu uchun men har safar Xorazmga qadam qo'yganimda asosiy bugun mana prezidentimizning жас үлкендерге бір құрметті сипатында со айды кекселердің туризм айы деп аталған еді. Соның үшін біз сол һәм туризм, һәм Қарезім, һәм Қарақалпақ ортасындағы достық байланысларды бірге, демек, өткеру үшін келгенбіз. Мен Қарезім хақында айтқанымда сол нәрсені айтпақшымын.
Karizm'nin sonday derecedeki ulu adamlar çıkan. Bugün bütün dünya Karizm tanıydı. Mesela Şetel'e bir merte barganımızda Xivanı bilesip edeken dava degen. Demek Aral Deniz'in bilesip edesem, Aral Deniz'in bilemiz degen. Bırak Kral Pakistan'da o vaxtlarda bizi oğukhan ağımızda yetirek de bilmeydi onu. Bırak Aral Deniz'in hem Xivanı biledi. Bugün Ürgenişti, bugün Nüks'ti, bugün Moynak'tı, bugün bizim Bızıtav'da bilmeydi on dünyada da Aziyalılar var. Sonu için ben aytar edim, bunların varlığı bugün günü Jana Özbekistan'da, sol Jana Özbekistan kuramında Jana Kral Pakistan'da kuru meselesi. Hürmetli prezidentimiz tarafından bizge sonday atalarşa kamkorlık körsetip atır. Bütün Qoraqalpaqstan halkı razı bolup atır. Eğer bugün 5 yıl burun Qoraqalpaqstan'a kelip 5 yıldan keyin kelgen bolsa Qoraqalpaqstan'da äsiresi sen Nöks qalasını tanımaytığın derecege bargan. Tap sonday bugün Ürgenişti de körüp sonday gördük. Biz budan 5 yıl burun Ürgenişti körgen adamlar äzir Ürgenişti tanımay qalatığın derecege bargan. Men jene mınau jastugelerimen birge bizim uluma dünya tanalgan tarihi yezilikleri bay bolgan. Dünya bugün künü tanılatığın Xivaga bıratıgan eken biz sol Xivadagı jaksın nerselerdin barlığı insanga ruhi azık boladı. Sol jerde bizim Najniyaz babamızga arnaulu xana jaratılgan. Bul xanada sonday derecedegi Qoraqalpaq menen demek Xarizm xalqının uluma Özbek xalqının dostluğu hakkındagı mesele sonday derecede körsetilgen. Bul haqiqattan insanın ruhi dünyasın baytu arkalı jürese kerek bolgan nerse. Xarizm haqiqattan barlık saladan bay kalk. Onun medeniyetini aytpaysız ba. Mesela bir hakiki derecedeki lazgını yeskin vaktinde ne bir şetelliklerim özüne özü oynayıp getirdi. Demek Özbekistan'ın içinde Xarizm'nin sanatını tan alu kerek. Sonuqtan da Xarizm'nin sanatı. Qoraqalpaq'tın mesela bizde mine dutarışı kızlar kilatırdı. Qoraqalpaq'tın dutarı men şertken namalları dünyada başka halklarda kaytalanmaydı o derecede. Rahmat. Tasrotlar ve umalgen de şu Xorazm madaniyatı, sanatı ve Qoraqalpaq bilan müşterek ekanligimizni bildiruvchi fikirlerini bildiryapsiz de. Siz yapman kayfiyatlaringiz yaxshida. Demek mamnunsiz. Oldin biron bir maqsadni ko'zlab shu oldinga reja qilganimiz, ya'ni safarga otlangan paytimizda ko'pincha o'sha yerga borganimda nimalarni ko'rar ekanman, ko'ngildagidek bir mazza qilib sayr-sayohat qila olarmi ekanman, nima yangiliklar bor ekan o'sha hududda degan savollar qiynaydi-da ko'pincha odamni. Oxirgi marta o'zi Xorazmga qachon keldingiz va bugun nimalarni ko'ryapsiz, nimalardan xursand bo'lyapsiz? Men Xorazmga o'tgan yil keldim, biz har yil kelib turamiz. Sebebi men Xorazmda o'zi 6 yil yaşap işlegenmen. Bugünkü körgönümüz mineki birinci ekskavatorun zavod boldu. Bu 2014 yılda başlanıp edi. Burunku ekskavator zavodda rekonstruksiya kılıp Xitay Qospa Xarxanası mine juda ajayip ekskavatorlar çıkarılıp atırdı. Men özüm gidrotexnik mutaxassisligim bolgan üçün olardı. Juda bir Xitaydın özünün işlep çıkarganından kem emes deb oylayman. Juda jaqsı. Ekinci mine makulaturalarına qaytadan istetin zavodqa bardik. Bu yerde de juda mine janıp ketip atırgan kağızlardı mine adamlarga paydalı kılıp ekinci paydalı kılıp çıkarıp atkanına da kuanşımız. Endi Xivaga da köp vaqt boldu barmagan ma bir 3 jılday boldu. Xivada da köp özgörüş bar. Bu yerge temir jol keldi, vokzal kuruldu başka. Endi solardı körüp bir janağı jubatkanaga aytkandai bir ruhi mine özümüzge bir paydalı meselede alaman. Köpinçe işitkeninge emas, köz bilen körgeninge işan deyişadi. Aynıqsa safarga otlangan paytingizda özingiz közingiz bilen körgen ve taassurat olgan, hatta ki ondan zavqlangan holatlarda ham bu fikir tasdigiga özingiz amin bolasiz. Qadriyatlarimiz, ananalarimiz, urf odatlarimiz bir-biriga tutashdi. Bizni faqat bitta daryo suvi ajratadi xolos. Bugungi Xorazmga qilgan safaringiz ayniqsa o'sha keksalar turizm oyligining e'lon qilinishi ham keksa yoshli insonlarga nisbatan ko'rsatilgan hurmat deya ayta olamiz. Bu imkoniyatdan foydalanyapsiz. Deyarli bir oy mobaynida, safaringiz mobaynida o'zingiz yashagan taassurotlarga ham ega bo'lyapsiz. Kecha bir yakaylikda keldim dedim, yerda bir yaxshi mehmonxonalar qurilgan, juda ham chiroyli. Mehmonxonada ichiga kirsangiz ham, sirtdan qarasangiz ham, yana ko'shiga san berib turibdi. Sizlarning hozirgi vazifamiz o'zimning ishimdan usuzatlardan bari mineki özgörüşlerde Özbekistanımızda bolup atırgan jaŋa Özbekistanımızda bolup atkan özgörüşlerde jaslarga
Son şehir derecede Özbekistan'ımızın keyingi 5 yıldır ojdam ketkenin, bunlar için kanşe el derecede minnettar bolğan, kelecekte sizler üçün, jaslar üçün, sunday nerselerdin, kuruluslardın bolup atkandığın tüsündürüp, elimizdi, elimizdin, halkımızdın jaslarına tüsündüremiz. Mahsulot xaridorgir bo'lishi sifatga bog'liq ekanligini yaxshi bilamiz. Mas'uliyat bilan ishga yondashuv ham bunda muhim rol o'ynaydi. Hatto toladan tayyor mahsulotgacha bo'lgan ish jarayonida ham ana shu qoidaga amal qilinadi. Ayni paytda eksport geografik qamrovi Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Qozog'iston, Xitoy, Tojikiston kabi davlatlarni o'z ichiga olgan Xiva gilamlarining dorug'i ham mehmonlarga yaxshi tanish. Xiva gilamlari mas'uliyati cheklangan jamiyatida bo'lgan mehmonlar mahsulotning tayyorlanish bosqichlari, ish jarayoni va savdoga qo'yilgan tayyor mahsulotlarni ko'zdan kechirishdi. Yaxshi kayfiyat va boy taassurotda bo'lgan safar shu bilan yakun topgani yo'q. Mehmonlar ko'hna Xivaning dorug'i olamga doston ichan qalasiga ham taklif etildilar. Ota darvoza oldida karnay surnay sadolari bilan qarshi olingan sayohatchilar ertakmonan shaharning jozibali maftunkor obidalari bilan yaqindan tanishdilar. O'g'irchoq teatri jamoasining badiiy chiqishlari, Xivalik xalfalarning sho'x ijrolari ham mehmonlar e'tiborini tortdi. Buyuk o'tmish, boy tarixga ega Xivaning qonlik davridagi ko'rinishi aktyorlar ijro da sahnada qayta gavdalandi. Biz bu yerda Toshkent viloyatidan kelgan mehmonlarni ham uchratdik. Bir guruh mehnat faxrilarining Xivaga kelgan sayohati, safari haqida fikr so'radik. Xorazmga keldik, mana tarixiy joylarni ko'rib, xursand bo'lib yurmiz. Hozir mana teatrlashtirilgan sahnaning ko'rinishi juda ham ma'qul keldi bizga. Birinchi marta kelishim. Ya'ni kelish niyatlarim bor, xudo xolasa, oilam bilan. Chindan ham, ertakmonand shaharning mo'jizali ko'rinishi barchani birdek maftun eta oladi. Muzeylar, madrasalar, ziyoratgohlar va bugungacha saqlangan xon saroylari haqida eshitgan, uni ko'z bilan ko'rgan inson hayratini yashira olmaydi. Sayohatda kelajagimizni o'ylab, oldingi bo'lib o'tganlarni hayotlari bilan ancha yaxshi tanishdik, juda xursand bo'ldik. Mana shu istaliklar, yodgorliklar bizlar hayotimizda muhim rol o'ynaydi. Sayohatni yaxshi ko'raman. O'zbekiston hamma joylarda bo'lganman. Lekin Xorazmda birinchi marta bo'lishim. Turli ko'rinishlarda qayta-qayta suratga tushib, uni estalik tarzida muhrlashga urinayotgan mahalliy sayyohlarning safar taassurotlari qizg'in va unutilmas desak mubolag'a emas. Bugun ko'z bilan tomosha qilgan bu joylar endi suratlarda qoladi. Uni har gal tomosha qilganlarida yaxshi xotiralar jonlanadi. Sayyohlarga yaxshi taassurot bag'ishlovchi yana bir tadbir kun yakunida mehmonxonada tashkil etildi. To'kin dasturxon va bir piyola choy ustida davom etgan suhbat qo'shiqlarga ulandi. Xorazmlik san'atkorlarning chiqishlari ko'hna vohaning boy san'atini yana bir bor ko'rsatish imkonini berdi. Darvoqe, san'at ham millat tanlamaydi. Kuy ijrosidagi sehr Qoraqalpoq madaniyati, tarixi, san'atini qalbingizga olib kiradi. Tuyg'ularni uyg'otadigan, ko'ngilni to'lqinlantiradigan ijro ikki xalqning bir yo'ldagi mushtarak maqsadlarini o'zaro qardoshlik rishtalari bilan yanada mustahkamlaydi.